Hammaga salom. Inson organizmi juda murakkab tuzilgan. Siz hatto o'z organizmingiz imkoniyatlari haqida ayrim narsalarni bilmaysiz. Bugungi sonimizda organizmingiz haqida siz bilmagan qiziqarli ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat, tomosha qiling. Qornimizda joylashgan ingichka ichakning uzunligi 7 metrgacha bo'lishi mumkin. Taxlangani tufayli ichak ichimizga joylashgan. Agar taxlanmaganda edi, o'zingiz bilasiz nima bo'lganini. Ko'pchilik odamlar yoshi o'tgan sayin xurrak otishni boshlashadi. Eng qizig'i shundaki, xurrak 80 dB tashkil etishi mumkin. Masalan, elektr bo'lg'ani ovozi 80 dB tashkil etadi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarning boshi umumiy vaznining 4dan 1 qismini tashkil etadi. Shuning uchun ham chaqaloqlarni qo'liga olganingizda ehtiyotkorlik bilan boshni ushlashingiz kerak. Aks holda fojiali tugashi mumkin. Odam yuragini sug'urib olgandan keyin u yana qisqa vaqt mobaynida ishlashda davom etadi. Ana o'sha dahshatli kinodagi voqealar haqiqat. Ko'rib turgan raqamingiz 7 oktillion deb ataladi. Gap shundaki, har birimizning organizmimizda shuncha miqdordagi atomlar mavjud. Odamlar ham ayrim sudralib yuruvchilar singari terilarni yangilab turishadi. Terimiz mayda zarra kabi changlanib yangilanib turadi. Umrimiz mobaynida 50 kilogacha terimizni yo'qotamiz va yangilaymiz. Aksirganimizda ichimizdagi havo soatiga 160 km tezlik bilan chiqib ketadi. Shuning uchun ham og'iz bo'shlig'idagi mayda so'laklar bilan yoningizdagi odamni zararlantirmaslik uchun o'girilib chuchirganingiz ma'qul. Odam organizmi umri mobaynida shunchalar ko'p so'laklarni ishlab chiqaradiki, agar ularni bir joyga jamlasa, ikki basseyn tupiga yig'iladi. Sizni oyoq kaftingizda 500,000 ter bezlari mavjud. Ana o'sha 500,000 ter bezlari bir kun ichida 500 grammgacha ter ishlab chiqaradi. Bir qismi paypog'ingizda yoki oyoq kiyimingizda qoladi, yana bir qismi esa bug'lanib ketadi. Qo'l tirnoqlaringizni oyoq tirnoqlaringizga nisbatan tez-tez kaltalatib turishingizni sezgan bo'lishingiz kerak. Buni sababi shundaki, qo'l tirnoqlarini ko'proq ishlatamiz. Shuning uchun organizm ularni tez-tez yangilab turadi. Miyangiz ish vaqtida ishlab chiqaradigan energiyaning quvvati bir dona lampochkaga ulansa, uni yoqish uchun yetarli bo'ladi. Sizni yurak urishingiz eshitayotgan musiqangizga qarab o'z ritmini o'zgartirib turadi. O'zini qayta tiklay olmaydigan yagona qism tish hisoblanadi. Qolgan barcha organlarimiz o'zini tiklay olish qobiliyatiga ega. Shuning uchun tishingizni avaylang. Eng tez mushak qo'l mushaklari deb o'ylasangiz adashasiz. Ko'zimizni ochib yumishga yordam beradigan mushak eng tezi hisoblanadi. Ko'zingizni 1 soniyada 5 martagacha ochib yumishingiz mumkin. Ishonmaysizmi? Sinab ko'ring. Siz necha kun uxlamagansiz va necha kungacha uxlamay olasiz? Sizning organizmingiz 11 kungacha qiyinchilik bilan uxlamay olishi mumkin. Bundan keyin esa bir umrga uxlab qolishingiz hech gap emas. Bu narsani qaytarishga harakat ham qilib ko'rmang. Yaxshisi kerakligicha dam oling va kayfiyatingiz ko'tariladi. Yangi va qiziqarli videoroliklarni o'tkazib yubormay desangiz, kanalga obuna bo'ling. Agarda videolar yoqqan bo'lsa, like bosing va yangi videoroliklarni tomosha qiling. Omon bo'ling do'stlar.